Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugungi temamiz biznes sifat bo'ladi, chunki men botda reklama mas'ul tavsiya qilib Yandex taksini aytib o'tmoqchiman. Mana hozir men Xurshidbek Mo'minov bilan hamkorlikda Sankt-Peterburg shahrida, nafaqat Sankt-Peterburg shahrida, boshqa Rossiyaning barcha shaharlarida udalyonni, ya'ni sizlar bizga ularning bemalol ishlasanglar bo'ladigan qilib bir sistemani chiqaryapmiz. Xudo xolasa Yandex'ga ulanish niyati bor odamlar bemalol bizlar bilan Yandex'ga ulanishligi mumkin. Chunki demoqchi bo'lganim, qaranglar, mana Yandex'da o'zingizlar bilasizlar, qaysidir shaharda 19%, qaysidir shaharda 20%, qaysidir shaharda 12%, 10%, ya'ni ularni Yandex'dan misol o'zligini komissiyasini olib qolishi. Boshqa ko'pchilik kompaniyalarda 5%, 8%, 10% yana dopolnительный ustiga pul oladi sizlarga pulni o'tkazib berish uchun firma orqali. Bizada firmada 3%, ya'ni 3% orqali sizlar biz bilan hamkorlik qilib Yandex'da ishlasanglar bo'ladi. Bu menimcha ham arzon, ham qulay o'zingiz uchun. Bizga kerakli hujjatlar mana bular bo'ladi. Hujjatlarni hammasini bizga jo'natasizlar, mana Telegram guruhimizga, Telegram nomerim, mana emailni Yandex uchun ochilgan. Yandexdan tashqari bitta narsani aytib o'ting. Yandexdan tashqari sizlar zapret tekshirish, patent tekshirish degan narsalar masalasida mana marhamat shu raqamga qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi yoki Telegram orqali biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Bizada xullas xizmat turlari ochilyapti. Faqat mana shu Yandex taksiga ulanib, undan tashqari zapretni, patentni tekshirish masalalari. Agar kimga bu narsa interesli bo'lsa, ya'ni qiziq bo'lsa, yoki kimdir biz bilan hamkorlik qilish niyati bo'lsa, marhamat biz bilan bog'laning va kerakli ma'lumotlarni biz sizlarga yetkazib beramiz. Начать работать с Яндекс.Такси очень просто. Нужно скачать приложение «Таксометр» для Android, выполнить формальности с таксопарком, и можно выходить на линию. «Таксометр» подсказывает, куда лучше направиться, чтобы больше заработать, сам находит для вас заказы и помогает в дороге. А вы решаете, когда зарабатывать. Вы рулите. Скачайте «Таксометр» Яндекс.Такси в Google Play. Qaysi shaharda bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bilan bog'lanib Telegram orqali yoki telefon qilib ko'rsatilgan raqamlarga kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin va undan ham tashqari biz bilan hamkorlik qilish ishonchli tarafi mana men kafil bo'lib turaman bu narsaga. Haftasiga bir marta Yandex orqali ishlangan pulni hammasi kartaga o'tkazib beriladi. Undan tashqari ishonchli va hech qanaqa aldovsiz. Chunki ko'pchilik meni biladi, men bilan misol gaplashib ko'rgan odamlar bor yoki ko'rgan ishimni ko'rayotgan odamlar bor, уже demoqchiman, ozgina bo'lsa ham odamlarga menga nisbatan ishonch bor. Shu ishonchni oqlash maqsadida, odamlarga qulaylik kiritish maqsadida bu ishni men Imino Xurshid Mo'minov bilan boshladim, chunki bu inson bilan men ishlab ko'rganman, undan tashqari proyektlar qilib ko'rganmiz. O'shani hisobiga do'stlar, marhamat, kimda-kim Yandex'ga ulanmoqchi bo'lsa, taksi orqali ishlayman demoqchi bo'lsa, bizga Telegramga aloqaga chiqasizlar, kerakli ma'lumotni beramiz. Undan tashqari zapret tekshirish, patent tekshirish masalalarida marhamat yana shu Telegram guruhimizga aloqaga chiqasizlar va kerakli ma'lumotlarni biz sizlarga qilib beramiz. Bu xizmat turi. Men sizlarga oldindan aytaman, hech qanaqa yolg'on, hech qanaqa bosh og'riq yo'q. Xudo xolasa har hafta ulangan odam pulini o'z vaqtida oladi. Ishlash 3%ga boriyor. Bu menimcha Rossiyada eng past narxlardan bittasi. Lekin past bo'lsa ham biz o'sha narsaga ko'namiz. Bizga o'sha yetadi. Xullas do'stlar, marhamat, Yandex'ga ulanish niyati borlar, biz bilan aloqa qilinglar, xudo xolasa birga ishlab yaxshi-yaxshi qo'shimcha proyektlar ham qilishimiz mumkin albatta. Undan tashqari zapret va patent tekshirish maqsadida bo'lgan odamlar bo'lsa, marhamat, bizga aloqaga chiqing va biz sizga buni tekshirib beramiz. Xullas, sizlar bilan Shuhrat Musayevda ko'rishguncha, xayr do'stlar, sog' salomat bo'ling.